Bundan bir necha kun ilgari saytimizda o'ziga o't qo'yishni kutamizmi sarlavhali maqola hamda video intervyu e'lon qilingan edi. Unda Zangiota tumanida tug'ilgan va oilaviy kelishmovchilik tufayli ayni paytda ko'cha-kuyda yashab yurgan ona-bola xususida so'z yuritilgandi. Mazkur maqola va video intervyu tayyorlanib saytga qo'yilgach, tahririyatimizga ko'plab murojaatlar bo'ldi. Ular orasida bu ayolga xolis yordam bermoqchi bo'lganlar ham ko'p edi. Aksariyat ona-bolaning keyingi taqdiri bilan qiziqdi. Oradan biroz vaqt o'tgach, biz bu masalaga mutasaddilar qanday qarashganini bilish maqsadida Mehri Omonova bilan yana uchrashdik. Men saytga murojaat qilgandan keyin menga katta e'tibor bildirishdi. Vaqtincha bizni ham bir joyga, xonaga joylashtirib qo'yishdi, bolamni meni. Sharoiti deyarli katta bo'lmasa ham, ko'nglimizdek sharoit bor. Ko'chada emasman. Xudo xolasa ishimni olib borish vaqti. Umid qilamanki, o'zimni uyimga agar qayta olmasam, ya'ni ki menga ikki xonali davlat tarafdan menga uy sovg'a qilishdi. Xudo xolasa, lekin hozir yaxshi. Xudo xolasa yaqinda o'g'lim pianistik lagerga boradilar, o'yinlar, kasb hunar o'rganadilar. Yaki u yoqdan kelib, yana yonimda bo'ladilar. Yana biz birga maktabga yuboraman, kutib olaman. Xullas ko'nglimdagidek bo'ldi hamma ish. Men juda xursandman. Jamoatchilik asosida esa men ishga joylashaman, Xudo xolasa. Kelajakda pensiya ham bo'ladi. Xullas kelajagim yorib tilbatdi. Yaxshi, men xursandman. Mana o'tirgan joyim hozir shu mening xonam, menga ajratib berishdi. Men mamnunman, roziman. Chunki unaqa bo'lmasa ham ko'nglimdagidek. Menga yoqdi. Ma'qul keldi menga. Mehri Omonova Zangiota tumanining Sortepa mahallasida doimiy ro'yxatda yashovchi fuqaroyimiz. Bu opamizani azgina shu uylarida akalari bilan nizoga borilgan, yoshlikda endi qanaqadir ikkita taraf bilan ham xatolik o'tgan nizoga borilgan, shu oilaviy nizo orqasida, aka singil o'rtasidagi nizo orqasida opa bugungi kunda shu ko'chada desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Mahalla faollarini sa'y harakati bilan, tuman hokimining sa'y harakatlari bilan opani bugungi kunda o'sha akalari bilan bo'lgan nizoga barham berish maqsadida tuman prokuraturasi ham ish boshlagan. Tuman prokurorini o'sha birinchi yordamchisi Boburbek o'zlari kelib, hamma xat-hujjat bilan bugungi kunda shug'ullanib, o'sha arxiv ko'tarilyapti, qonun doirasida o'rganilyapti. Va o'zlari o'sha ko'chada yotib yurmasinlar, ko'chada bo'lmasinlar degan maqsadda mahalla idorasida shu hujjatlari hammasi qonunan barham topishiga qadar mahalla idorasida sharoiti bor xona mavjud. Shu xonadan biz imkon qadar sharoit qilib berdik. Mahalla baraka topsin. Faollari hokimiyat tomonidan kelishib, alohida ona bolaga joy qilib berdik. Jihozlari bilan imkon qadar mahalla idorasidan joy topganimizki, mahallani nazoratida bo'ladilar. Ana o'sha maqsadda ham biz shu mahalla idorasidan xona qilib berdik. Har doim o'sha ko'z ostimizda nazoratda bo'ladilar. Kirib chiqayotganlari, boshqasi va o'sha aholini ichiga kirishdan ham qanaqadir opa tashqarida bo'lib qolganlari uchun ham biz shu yerni ma'qul topdik. O'zlari shu yerni ma'qul topdilar, to'g'rirog'i. Bo'sh uylarimiz ham bor edi, ijara to'lamaydigan, kommunal to'lovlarni ham o'sha mahallamiz bo'yniga oladigan bo'sh uylarimiz ham yo'q emas, bor. Lekin opa shu yeri lozim topdilar. Mayli, o'sha qonunan hal bugunga qadar imkon qadar shu yerda yordam berib, jamoatchilikka jalb qilib beg'araz yordamimizni ayamaymiz. Eng asosiysi bizani nazoratimizda. Bu albatta vaqtinchalik. Ertaga aka singil o'rtasidagi nizo o'sha qonunan barham topib bitta to'xtamga kelingandan keyin yo akasini uydan joy qilib beriladi qonundan. Agardaki akasini uni uydan qonundan joy qilib berilmasa,
tuman hokimligi tomonidan mana o'tgan yili ham 6 ta nogironligi bor fuqarolarimizga bepul jihozlari bilan uy bilan ta'minlangan. Men buni to'liq ayta olaman. Bu yil ham 5 nafar shunaqa og'ir turmush sharoitidagi ayollarimizni tuman hokimligi tomonidan uy joy bilan ta'minlash maqsad qilib qo'yilgan. Bu borada ishlar amalga oshirilyapti. Mana shu uy joylarni bittasiga shu Mehra Omonova ta'minlanadilar. Agarda o'sha qonunan uylariga kiritishi iloji bo'lmasa, agar qonunan mana prokuror yordamchisi o'rganib chiqib, yo'q, mana ma'munchasi bo'lib beriladi uydan, buni haqqi bor, qonunan mana qilmanaqa deyiladigan bo'lsa, unda uni harakat qilinadi. Bo'lmasa bundan uy joy aniq bo'ladi. Aniq bo'ladi. Ish masalasida mana jamoatchiligi joylandi desek ham bo'ladi. Ariza yozdilar opa. O'sha mahallada jamoatchilik asosida qabul qilinmoqdilar ishga. Mehnat daftarchasi ochilib, jamoatchilik bo'yicha ishlashga rozi bo'ldilar. Mana shu asosda ularni ish bilan ta'minlab, yana hunarlari bo'yicha takliflarimiz bor. Albatta o'zlari ko'nsalar, ozgina qaysarli joylari ham yo'q emas. Albatta o'zlari ko'nsalar jamoatchilik ishi bilan birga shu hunarmandchilik ishlarini ham davom ettirish masalasini biz qo'yamiz.